assalomu alaykum aziz jigaridan aziyat chekayotgan jigar serrozi bilan og'riyotgan gepatit c gepatit b bilan og'riyotgan sariq kasal bilan og'riyotgan aziz bemorlar mani atomiy kompaniyamizni boshlig'i jigar serrozi bilan kasallanib olamdan o'tishiga uch oy qolganda o'rtoqlari boshlig'imizni oldiga ko'rgani kelishgan olamdan o'tishiga ut uch oy hech qancha vaqt qolmagan borib ko'rib qo'yaylik deb mahalla qo'ylari balnitsaga kelishgan o'sha kuni javob beradigan kuni bo'lgan lekin boshlig'imizni o'zini kursdoshi bitta joyda o'qigan ham sinfdosh ham kursdoshi kelib sakkiz yil davomida biz o'n beshta professorlar bilan himo ishlab chiqdik oshna san bu himohimni ichib ko'rgin deb bizni boshlig'imizni ustidan tajriba o'tkazib ko'rgan boshlig'imiz baribir o'larkanmanku undan ko'ra mandan tajriba qil yaxshisi baribir man olamdan o'taman undan ko'ra man buni ichib ko'ray bo'lsa bo'ldi bo'lmasa bu doringni o'zing qaytarib olib ketasan deb ichishni boshlagan boshlig'imni o'rtog'i aytganki bu, boş bu himokim bitta himokim him besh milliard sarf bilan o'n beshta professorlar bilan sakkiz yil davomida zo'rg'a ishlab chiqarganmiz bu himokimni iste'mol qilib ko'rgin san jigar dori jigar serrozidan tuzalmoqchimisan har kuni ikki soatda himo iste'mol qilib bir kunda yetti paket san iste'mol qilgin bir kunda har birini ichida bitta коробкаni ichida oltita bo'ladi bir kunda mana shu karobкani o'zini ichib tugatasan o'n kun davomida ichgin o'n kundan keyin man kelaman degan balnitsada de yotgan paytda boshlig'imiz o'n kun davomida har ikki soatda xemo him ichgan xemo xim bilan o'n kunni ichida oyoqqa turishni boshlagan и e? bu xemo xim значит jigar serrozini davolasa mana kundan kunga holatimni yengillashtiryapti kundan kunga ovqatga kirishni boshladim uni buni yeyishi yegim kelyapti ishtaham ochilib ketyapti shu dorini butun dunyodagi jigar serrozlariga qiynalayotgan organizmlarga tarqatib pul ishlasam qanday bo'larkan deb miyasiga bir fikr kelgan ana o'shandan keyin eng kuchli jigar dorisi bilan eng kuchli jigar dorisi bilan himmo himni sotib asta sekinlik bilan tarmoq qilishni boshlagan a bu narsani reklama orqali emas xalq orqali xalq orqali xalq reklamasi orqali tarqatib har bir manga o'xshagan qiynalayotgan organizmlarga tarqatish bilan shug'ullansam bu narsa tezroq yoyiladi dunyoga tarqalaman ikkinchidan kasallarni sog'aytirib savob ishga qolaman deb shu hemo keyin sotishni boshlagan hozir bu hemo orqasidan kompaniyamiz gullab yashnayapti eng zo'r ketadigan mahsulotimiz mana shu himo bo'ladi halol sertifikati bor himo halol sertifikati bor dedim mana koreya muslim federasion halol -oh -oh for ekport butun dunyodagi musulmon davlatlariga jo'natsa bo'ladi bu himohim haqiqiy -oh -him, halol sertifikatiga ega deyarli men bu jigar dorisi ham halol sertifikatiga ega dan tasdiqlangan koreyani nazorati ostida ishlab chiqariladi eng kuchli dori bu eng kuchli, eng katta professorlardan tomonidan ishlab chiqarilgan 120 dona 2 oylik iste'mol jigar serruz bilan og'riyotgan bemorlarimiz har kuni ikki soatda bir buni ichib ertalab jigar dorisini ovqatdan so'ng bir mahal kechki tomon ovqatdan so'ng bir mahal iste'mol qilinadi bir kunda him, bu jigar dorisini ertalab kechqurun bir kunda ikki mahal iste'mol qilinadi jigar dorisi ham bu kapsulalardan iborat emas haqiqiy tog'da o'sayotgan tog'dagi shilliqurt ildizidan odam izi yetmaydigan tog'i shilliqurt ildizidan tayyorlangan tibet tog'laridan kelayotgan eng kuchli dorilardan eng kuchli giyoh o'tlardan va shilliqurt shilliqurt ildizidan tashkil topgan jigar jigarserroz bilan og'rilayotgan insonlar har qanday dorini tavsiya qilish mumkin emas lekin man himohim jigar serroz bilan og'riyotgan odamlarimizni aniq davolash uchun davolagandan keyin man bemalol buni chiqaryapman bir yuz yigirma milligramm turishi mana shu olti dona ichi har bir paketda olti dona bo'ladi yigirma milligrammdan har bir paketchasi yigirma milligrammdan har bir paketchasi yigirma milligrammdan bu dori limon ekstrakti uh, asal qo'shilgan toza asal tozalangan suv qo'shilgan tarkibida anjelika bor tarkibida uch xil o'simlikdan tarkib topgan uch xil o'simlikdan anjelika piano yana dudnik o'simligidan tayyorlangan anjelika piyono o'simligi ayniqsa piyono o'simligi haqiqiy dorivor e, rak kasalliklarini va umuman qondagi barcha bakteriya viruslarni kletkalarini o'ldirish bilan shug'ullanadigan dori o'simligi hisoblanadi piyono judayam kuchli anjelika undan ham kuchli inson immunitetini kuchaytirib qondagi barcha virus bakteriyalarni qondan to'laligicha yuvib tashlab yangi qon ishlab chiqaradi organizmda har qanday kasalliklarni kletkalarni ildizini qurish bilan quritish bilan shug'ullanadi har bir ximo ichgan zahotingizdan boshlab organizmingizda ishlashni boshlaydi ximo himni ichgan odam deyarli 10 kunda 10 kunda oyoqqa turib ketadi 100%. 16 ta -da davlatlarda ishlaydi hozir amerikada kanadada yaponiyada fransiyada tasdiqdan o'tgan juda ham kuchli ximo juda ham kuchli ta'sir kuchiga ega har bir ichgan odam sog'lom odam bir pastda his qiladi kasal odam bir kunda his qiladi kasal odam judayam kuchli dori iste'mol qilgan odam puliga qaramasdan shunaqa olib iste'mol qiladi barcha kasallarni ildizini quritadi deyarli qora sonni ham davolaydi и e? pes kasalini ham davolaydi psariaz kasalini ham davolaydi har bir eng og'ir kasallarni ildizini quritish bilan shug'ullanadi bu dori rak kletkalarini birinchi ikkinchi etap rak kletkalarini ildizini umuman yetti oy davomida bosib bosib bir kunda olti paket yetti paket iste'mol qilinsa yetti oy davomida rak kletkalarini eng yangi boshlayotgan rak kletkalarini ildizini bilan quritadi judayam kuchli dori bu dorini iste'mol qilgan odam uch kunda gapirishni boshlaydi ximoximni ta'sirini gapirishni boshlaydi juda judayam kuchli kim ximoximni qimmat siramasdan mahsulotni olib iste'mol qilib ko'ring har bir og'ir kasalingizga davo bo'ladi tishingiz og'riyaptimi milkingiz qanayaptimi miya faoliyatingiz yaxshimi surunkali bosh og'rig'ingiz bormi saxar kasalingiz bormi davleniyangiz ikki yuz bo'lsa ham tushadi himo tarkibida magniy bor kaliy bor temir moddasi bor fosfor bor xrom bor mis va boshqalar kabi dengiz minerallaridan 70 turi tashkil topgan 200 dan ortiq kasalliklarni davolashda ishlatiladi tarkibida tozalangan suv boya aytganimdek asal toza asal ipoteka frukto aligaskarit limon kislotasi guar bor natriy alginat bor vitamin b 6 b 1 b 12 ikki bor uch xil o'simlik anjelika piyano dudnik bir yuz oltmishdan ortiq ikki yuzdan ortiq dengiz o'tlari kukuni kalsiy pentotanet vitamin b 6 gidroxlorid vitamin b 1 vitamini gidroxlorid b 2 vitamini va boshqalar bor davleniyani oshib ketsa tushiradi tushib ketsa o'z holiga qaytaradi qon tomir tizimini tozalab yaxshi aylanishga va miyani kislorod bilan to'yintirib berishga xizmat qiladi immunitetni ko'tarib gemoglobinni oshiradi qon strukturasini yaxshilaydi qondagi qand miqdorini tushirib organizmga tetiklik bag'ishlaydi kardiorayf eng yaxshi mahsulot yurak uchun davleniyani yaxshilab joyiga keltiradi 200 yuz bo'lsa ham tushiradi yurak urishini normallashtiradi yurak urib ketadiganlar kit uchun juda juda foydali mazkur kasalliklarga shifo bo'lgan himokim mahsuloti gipertoniyaga davleniya diabet qandli diabet osteoporez va yurak bo'g'im va suyaklar teri kasalliklariga juda ko'p juda zo'r davo jigar serrozi shuningdek gepatit c b psoriaz kasalliklari ekzema insult kasali yurak xuruji tish og'rig'i varikoz tomirlari oshqozon ichak tarkibi miyomani tuzatadi xotira buzilishini davolaydi va bir yuz oltmishdan bir yuz ikki yuzdan ortiq kasalliklarga davo energiya ishlab chiqaradi va barcha organlar mushaklar miya faoliyatini yurakni nasos funksiyasini tiklaydi laktobakterin tufayli qon tomirlari ichak florasini tozalaydi shish bosh og'rig'i va ekstrementlar sovuqni yo'q qiladi birinchi ikkinchi etapga ketayotgan rak kletkalarini ildizini quritadi shuningdek insult сахар kasalliklari organizmda turli xil rakka tayyorlanayotgan o'sim o'simtalarni ildizini bilan quritib qand miqdorini pasaytirib asta sekinlik bilan qondan tozalaydi va yangi qon ishlab chiqaradi jigarni qayta ishlab chiqaradi yurak klapanlarini ochilib qonni bemalol yurishiga yordam beradi koreya halol mazkur xastaliklarni shu 10 yil mazkur xastaliklar 10 yil ichida koreyada 30% ga kamayganligi aniqlangan ishonchsiz bo'lgan ko'chadagi mahsulotlardan ehtiyot bo'ling yana bir bor ko'rsataman halol sertifikatiga ega kim bo'lishidan qat'iy nazar organizmi nosog'lom bo'lgan bemorlar uchun chin yuragingizdan yuz prosent доверия bilan ishonch bilan siz tavsiya qiling albatta albatta davo topadi